assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar biz dasturlarimizda davom ettiramiz ayni daqiqalarda studiyamizga navbatdagi mehmonni taklif etganmiz mehmonimiz ustoz san'atkor o'zbekiston respublikasi xalq artisti munojot yo'lchiyeva assalomu alaykum. alaykum Va assalom. Xush kelibsiz munojot opa xush ko'rdingiz siz bilan aynan studiyamizda ko'p bor suhbatlashganmiz xususan pandemiya davrida ham bir necha bor ko'rishdik suhbatlashdik va aynan o'sha davr bilan hozirgi pandemik vaziyat bir muncha farq qiladi va bugungi bo'layotgan har bir statistik raqamlar har birimizni xafa qilishi va qaysidir ma'noda bugungi bo'layotgan voqealardan xulosalar chiqarishga undamoqdada sizni san'atkor sifatida aynan mana shu vaziyatga munosabatingiz to'g'ri aytdingiz endigina mana shu pandemiya boshlangan paytida biz studiyada chiqishlar qilganmiz suhbatlar qilganmiz u paytlarda hali aytib o'tganingizdek o'lim holatlari ham yo'q edi biz o'zbekistonda unchalik ko'p tarqalmagan karantin boshlanganda hamma bir yoqadan bosh chiqarib juda mm -hmm. ham katta bir e'tibor bilan katta kuch sifatida shunga bir yondashilgan endi ko'rib turibmizki bu virus uzoq bir vaqtni qamrab oldida hozir shunday bir gap borki xalqimiz orasida yoshligida olingan tarbiya shu toshga o'yilgan bir naqsh naqshdek muhrlanib qoladi man mana shu ma'noda aytmoqchimanki shu oilada yaxshi tarbiya olgan inson mm -hmm. o'sha mumkin emas shu narsani qilishim kerak emas degan narsani bir aytganingizda e'tibor qiladi aytadiki boshga tushimasa hech kim ishonmaydi iş mm -hmm. avvalo hech kimni boshiga tushmasin lekin mana shu kasallikni butun dunyo olimlari ham doktorlar ham aytib o'tishyapti har bir inson bu kasallik bilan kasallanadi Uh, kimdir yengiroq kimdir umuman bilmasdan o'tkazib yuboradi mm -hmm. uh, insonni shu organizmiga bog'liq mm -hmm. biz bilamiz yaxshi san'at ahli har bir jamiyatda bo'layotgan holat voqeaga befarq qarab tura olmaydi va ta'sirlanadi san'at ahlini ijodkorlarni umuman ana shunday bir hissiyoti bo'ladida yurakda mm -hmm. har bir holat ularga o'zgacha ta'sir qiladi umuman mm -hmm. insonga berilgan eng buyuk boylik bu olamda nazarimda salomatlik va bugun bizni aynan salomatligimizni qadriga yetmaslikka va ana shu boylikni asrab avaylamasligimizga nima turtki bo'lyapti nima uchun biz bugun yurtdoshlarimiz umuman har birimiz oramizda aynan salomatlik deb atalmish buyuk bir ne'matni qadriga yetolmayapmiz bu o'sha befarqlik bi mas'uliyatsizlik bilan nima yondashayotganimiz mm -hmm. tufayli bo'lsa kerak deb o'ylayman birinchi navbatda insonni sog'ligi bo'lmasa mm hech -hmm. narsa inson uchun tatimaydi mana masalan to'y hashamlar qilamiz ha? shu konsert dasturlari o'tkazamiz yoki qarindosh urug'larimizg bordi keldi degandek yoki chet el safarlarga chiqishimiz kerak hammasi mana shu sog'liq bilan bog'liq agar sog'lig'ingiz bo'lmasa hech narsa tatinmaydi birinchi navbatda shu sog'lik aynan mana shu sog'likni e'tiborga olib sog'ligimizni o'ylab o'zimiz bir birimizga shu kasalni yuqtirmaslik uchun o'zimizni himoya qilsak o'zimizi avaylasak bir birimizdan mana shu sog'ligimizni mana shu bo'lgan bu butun ommaga kelgan bu kasallik tezda bartaraf bo'lishiga biz sababchi bo'lamiz har birimiz o'shaning uchun avvalambor sog'likka e'tibor berishimiz kerak uning uchun xalqimiz umuman insoniyatni birinchi yordam uchun kerak bo'lgan joylarga boradigan joylarimizda bir birimizni himoya qilishimiz kerak shu sog'likni saqlashimiz uchun sog'ligimiz hammamizni o'zimizga kerak agar sog' bo'lmasangiz siz hech kimga kerak bo'lmaysiz shunday avvalo o'zingiz qiynalasiz va atrofingizdagi o'sha yaqinlaringiz farzandlaringiz shu xonadagi yashab turgan insonlar qiynalishadi shuning uchun avvalambor sog'likni saqlashimiz uchun bir birimizni o'sha himoya vositalarini qo'llashimiz kerak o'sha maskalarni yechmasdan mana man yana bitta narsani aytmoqchiman tomoshabinlarimizga bir marotaba ishlatib tashlanadigan maskalarimizku ularni o'sha maskani ichiga o'sha strillangan bintni to'rt qavat qilib o'sha spirt sepib turib o'sha maskani ichidan taqilsa yana sizni o'zigizga katta bir himoya bo'ladi o'sha mutaxassislarimiz aytgan nimasi bo'yicha man hozir ko'chada yurganimizda mana shunday nimani qo'lladik bu ham bo'lsa o'sha bizni sog'ligimizni ehtiyot qilishimiz o'sha kasallikni ko'proq yuqmasligini oldini olish borasida shu yaxshi bir omil bo'lyaptida munojod opa endi har bir bo'layotgan voqeani yaxshilik tomoni ham bo'ladi-da. masalan pandemiya sharoitida biz o'ziga xos bir erishgan yutuqlarimiz ham bo'ldi bu masofadan turib ishlash masofadan turib o'qitish tizimi aynan bizni qaysidir ma'noda katta bir yutuqlarimizdan biri sanaladi va siz ham ko'plab shogirdlarga ustozsiz shogirdlar sohibisiz va siz ham nazarimda shogirdlaringiz bilan birgalikda masofadan turib bo'lsa-da uchrashuvlar o'tkazyapsiz ularga kerakli tavsiyalarni maslahatlarni berib borayotgan bo'lsangiz kerak albatta albatta o'sha aytganingizdek bu o'sha texnika rivojlanishi qaysi bir ma'noda biz foydalanmayotgan ustozlarimiz uchun ham birinchi navbatda va o'sha shogirdlarimiz uchun ham bir foydali tomonlari bo'ldi shu onlayn darslar o'tkazildi undan tashqari mana bizda ansambl darslarimiz bor ansambl darslarimizda har bitta ansamblda deylik o'n beshta o'n oltita bolalarimiz o'sha ansamblda katta bir turkum asarlarni ijro qilishadi hattoki mana shu bolalarimizni ham bog'lab bir biri bilan shunday darslarni o'tkazdik ashulalarni yozdik sozandalarimiz bu yerda hammalari uylarda o'tirib internet bilan kimlardir telefon orqali bog'lanib shunday onlayn darslarni o'tkazdikda bu qaysi bir ma'noda haqiqatdan bir foydali tomonlari biz o'sha texnika bilan internet orqali foydalanish nimalarini bizga o'rgatdi o'zimiz o'rgandik bu narsa bir foyda bo'ldi uh, uh, haqiqatdan endi siz ustoz insonsiz va qaysidir ma'noda mehr deb atalmish eng bir o'sha qimmatli tuyg'uni yaxshi his qilasiz va bugun insonlar orasida aynan qaysidir ma'noda biroz mehr ko'tarilgandek bo'ldi va biz pandemik sharoitda mehrni qanchalik qadriga yetyapmiz va bugun nazarimda onlayn tarzda bo'lsada o'sha mobil vositalardan foydalangan holda ham bugun yaqinlarimizdan xabar oladigan ular bilan bir e, nima deydi dildan suhbatlashadigan zamonda yashayapmiz şey va bugun har birimiz aynan vaqtni qadriga yetmog'imiz lozim nazarimda to'g'ri aytasiz mehr <laughs> oqibat mana biz o'sha yosh bolalik paytlarimizda ota onalarimiz hattoki kimnidir uyiga bir mehmon kelsa osha mahallada voy shu uylarga mehmon kelibdi deb bir laganda ovqat qilib ko'tarib yo'qlab chiqishardida juda ham man xursand bo'lardimd mana shu narsa yo'qlash insonlarni holidan xabar olish juda ham bir ajoyib bir tuyg'uda bu boshqa bir, bir millat vakillarida e, e, kamroq endi bor masalan musulmon mamlakatlarida hmm. bizni qo'shni mamlakatlarimizda bor lekin yevropa mamlakatlarida boshqa bir mamlakatlarda bu e, tushuncha sal boshqacharoq mm -hmm. shuning uchun biz o'sha e, oila degan e, mahalla go'y degan narsani yoshlarimizga singdirib borishimiz kerak demoqchiman mana shunday man, e, mehr muruvvat e, bir biridan xabar olish o'sha e, narsalarimiz ozgina e, sal e, hozirgi paytda e, kamayib qolgan bo'lsa ham biza shu narsani ko'ryapmiz lekin shunday insonlarimiz bor hech qachon unutmaydi hali yuqorida aytib o'tganimdek bu tarbiyaga bog'liq o'sha oilada mana shu muhit bo'lsa bu hech qachon o'shaligi majbur qilib qilma desangiz ham manman qilmasam bo'laverar ekan demaydi hech kim yo'q man shuni qilishim kerak chunki mana bu yerdada vijdon degan narsa bor mm -hmm. qalbida bir narsa tug'gan bo'lib turadida bu man yaxshi yeb tursamku qo'shnim qiynalib tursa man qanday tomog'imdan o'tadi ovqat degan fikr mana shu yerda tinch qo'ymaydida bizni xalqimiz shunday xalqda shuning uchun shu mehr muruvvatni farzandlarimizga berayotgan odobni tarbiyani shu oiladan boshlash kerak man gerek. bejiz aytmadim bugun albatta biz bir yaqinimizni yoshi ulug' insonni yo'qlashda tabiiyki karantin qoidalarini unutmasligimiz lozim biz albatta yoshi ulug'larni salomatligi yoshlarni o'zi umuman yaqinlarimizni salomatligini asrash uchun mas'ulmiz har birimiz hmm. men bejiz bu holatni eslamadim sababi bugun aynan ko'rinmas bir dushman bilan jang qilayotgan bir kasb egalari borki ular orasida hattoki bir oy ikki oylab oilasiga bormagan insonlar bor ekan albatta lbtlarshifokorlar shifokorlar shifokorlar. ular ham qaysidir ma'noda mehrga bir e'tiborga bugun muhtojdirlar Muhtoj, albatta albatta biz mana shu kunlarni boshdan kechirib o'zlari o'sha yerda mehnat qilayotgan barcha shifokorlarimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz haqiqatdan ularning mehnatlarini juda ham yuqori bir so'z bilan ta'rif qilish qiyin ularni mana hozir biz ba'zida xalq ko'chalarda haligi maskani taqib yurishga nafasim qaytib ketyapti buni mm -hmm. taqib yurolmayman degan narsani eshitamiz lekin o'sha shifokorlarimiz yigirma to'rt bir sutkada o'sha maska yuzida u niqoblangan maxsus kiyimda qo'llarida перчатka o'sha haligi u mana biz o'zimiz ham shu foydalanib ba'zida mm -hmm. mana e, borgan joylarimizda qo'limizga e, perчатkalar kiyyapmiz bir soatga yetmaydi qo'llarimiz terlab ketadiki yechganimizdan keyin shuni quruqshagan lekin bu shifokorlarimiz tinimsiz mana shunday holatda yurishibdi bularga tasanno aytmasdan ilojimiz yo'q ularni mehnatlarini qadrlashimiz kerak ularni avaylashimiz kerak asrashimiz kerak mana ba'zi bir eshitamiz qulog'imiz chalinib qoladi ki internet sahifalarida ko'rib qolamiz o'zga uzoq chet mamlakatlardagi ba'zi bir mutaxassislari mm -hmm. vrachlari ham ki biz qiynaldik charchadik degan narsani eshityapmiz mm -hmm. yoki yetishmovchilik o'sha mutaxassislar yetishmasdan mm -hmm. kasallarga qaray olmayotganliklarini aytib o'tishyapti bizni xalqimizdagi mana shu yetishib chiqqan shifokorlarimiz hattoki o'zlari borib o'sha yerda ishlashga rozi rozi bo'lib turgan hali qancha mm -hmm. shifokorlarimiz bor munojat opa o'z o'zidan savol tug'iladida xo'sh aynan pandemiyadan keyingi hayot qanday bo'ladi va odamlar bugun nazarimda hayotni qadriga yetishni o'rganyapti har bir vaqtni har bir daqiqani har bir soniyani qadriga yetish nazarimda bugun har bir yurtdoshimizni oldidagi eng bir ko'p o'ylaydigan fikr bo'lsa kerak hech qancha vaqt bo'lmadi mana ikkinchi marotaba karantinga kirganimizda ishga borib yoki hamkasblar bilan suhbatlashganimizda o'sha ishini sog'inganligini o'sha bu qadrga yetganliginida mana shu hayotda mana shu yurib turganimiz bir birimiz bilan muloqotda bo'lib turganimizni qadriga yetishimiz kerakligini tushunib yetishdi va to'g'ri tushunamiz ishda de, charchadik degan paytlari de, ham bo'lgan ba'zi insonlarimizda to'g'ri charchaydi lekin hamma narsada shukur qilib yashashimiz kerak ana shu shukur allohga shukur qilib yashasak ana shu biz charchog'imizni ham sezmaymiz bu o'tkinchi payt o'tib ketadi bu narsa ham o'ylaymanki pandemiyadan chiqqandan keyin bu karantindan chiqqandan keyin juda ham bir katta bir o'zgarish bo'lsa kerak har bir inson o'ziga yarasha tegishli xulosalarni olishyapti man shunaqa deb o'ylayman har doim mana shu tozalikka e'tibor berib yursak Uh, har qanday bir virus yoki bir kasallik yuqmasligini biz tushunib yetdik mm -hmm. Ma man o'ylaymanki mana shu karantindan keyin o'sha hayot iziga tushib ketgandan keyin har bir inson bu narsani uh, doimiy o'zini bir shiori qilib oladi deb o'ylayman chunki o'sha tozalik hammamiz uchun kerak qo'llarni yuvib bir birimiz bilan muloqot qilinsa ana shu Uh, o'rtadagi bir masofada bir uh, kasallik yuqmasligini biz har bir inson tushunib yetdi Ma man o'ylaymanki mana shu karantindan keyin insonlarimizni hayotida bir hayot tarzi yaxshilik tomonga o'zgaradi deb o'ylayman haqiqatda ham munojat opa bizni ishonchimiz komilki albatta bu kunlar ham ortda qoladi va yurtdoshlarimiz o'zlariga kerakli xulosalarga ega bo'ladilar biz har bir soniyadan har bir daqiqadan unumli foydalanishimiz va shukronalik hissi bilan yashasak nazarimda barcha barcha ishlarimiz joyida bo'ladi va hali yurtdoshlarimiz quvonchli kunlari oldinda to'y hashamlari boshqa yaxshi kunlari oldinda ekanligiga ishonchimiz komil sizga tashrif uchun mazmunli suhbat uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz rahmat salomat bo'ling hurmatli teletomoshabinlar ayni daqiqalardagi studiyamiz mehmoni ustoz san'atkor o'zbekiston respublikasi xalq artisti munojatxonim yo'lchiyeva bo'ldilar tashrif uchun katta rahmat o'zingizni ehtiyot qiling rahmat siz ham o'zingizni ehtiyot qiling sog' bo'ling salomat bo'ling dasturlarimiz davom etadi bizdan uzoqlashmang